Assalomu alaykum aziz do'stlar. Ahvollaringiz yaxshimi, tinchmisizlar? Вообще zo'r narsa. Zo'r emas, endi bu qiziq. Qaranglar. Ushbu kanalda monetizatsiya yo'q, qiziq tarafi. Lekin analitikaga kirsanglar, xo'p, hozir kiryapti. Analitikaga kirsanglar, kanal pul ishlayapti. Juda qiziq. Lekin hech qanaqa masalan YouTubedan ishlama kelmagan. Masalan, mana pul ishlayapti. Misol uchun mana, masalan, kuniga 14-15 dollar pul ishlayapti mana. Pul yozilyapti abichni. Lekin dollar belgisi yo'q. Juda qiziq. Sizlarda ham shunaqa holat bo'lmadimi? Chunki bu yangi holat, bilasizlar, yangi holat bo'lsa kanalda olib chiqamiz, keyin yechimini birga qidiramiz do'stlar. Bu hozir keldi menga, juda g'alat. Ya'niki monetizatsiya pul ishlab turgan o'zi, keyin dollarcha yo'qolib qolgan xullas. Bilasizlar, dollarcha yo'qolib qolsa, pul ishlamaydi kanal. Shunga hozir qiziq do'stlar. Xo'p, sizlarga ham bir ko'rsatay dedim. Agar sizlarda ham shunaqa holat bo'lgan bo'lsa, sizlarnikini ham birato'la hal qilib ketamiz. Yoki bo'lmasa yechimini bilsanglar aytinglar. Chunki listingiz yaqinda o'zgardi-yu, 1 oy oldin. Yangilik, uni ham javobini topdik. Endi bunaqa yangilik chiqibdi. Misol uchun men kanalim lekin normalniy, misol uchun dollarlar turibdi. Hozir birinchi ko'rgan kanalim bu kanalda egasilagan Rossiyada. Kanal nastroykalari adashmasam rus nomerida bo'lsa kerak. Lekin AdSense O'zbekiston nomerida. Men AdSense'larni hamma yo'g'ini o'zim qilib berganman. Har oy pullarni yechadilar. Misol uchun mana o'tgan oy deylik, hozir qaysi oy? Sentyabr deylik mana. Sentyabrda misol uchun shu 500 mi 900 dollar, 900 dollar ishlagan kanal misol uchun mana 900. Har oy pul deyapti. O'zim O'zbekiston AdSense ochib berganman. Pullar как положено tushib kelyapti. Lekin dollar yo'q. Shunga qiziqyapman. Sizlarda ham shunaqa holat bo'ldimi, bo'lmadimi? Shunga bir yozdim do'stlar. Bir yangilikda endi. Kimda shunaqa holat bo'lgan bo'lsa aytinglar. Lekin nima desa bo'ladi? To'xtanglar-da. Bu monetizatsiyasi yo'q hozir. Lekin borga qara. Lekin qizig'i bor-ku, вообще qiziq joyi bor. Monetizatsiya bo'limiga kirsangiz hech qanaqa чужой kontent ham yo'q, boshqa narsa ham yo'q. Monetizatsiya bor deyapti. Shunisi вообще qiziq. Qizig'i iyun may AdSense men o'zim qilib berganman. AdSense ham turibdi mana. Xo'p, nechi 39-24 mana. 39-24. AdSense'lar o'zim qilib berganman. AdSense'lar ulangan 100%. AdSense soliq, poliq hech nimadan muammomiz yo'q. Lekin dollar yo'q. Shunga qiziqyapman. Sizlarda ham shunaqa bo'lmadimi? Endi birinchi bo'lgani uchun olib chiqyapman do'stlar. Sizlarda ham shunaqa bo'lgan bo'lsa, bir qidirib ko'raylik YouTubedan. Video chetda tugadi. Asosiy maqsad shu edi. Ya'niki sizlarda ham shunaqa chiqdimi, yo'qmi, shuni so'ramoqchi edim. Xo'p. Didn't see dollar monetization hech qanday bo'lar ekan. Xo'p, mana 3 soat oldin chiqibdi. O mana 4 soat oldin chiqibdi, 5 soat. Demak, bu yangi muammo do'stlar. Mana ko'ryapsizlar. Xo'p, birgalikda ko'ramiz. Sizlarga ham bir tajriba. Do'stlar. Xo'p. Mana ko'rib turibsiz, bitta kanal video olib chiqibdi, dollar yo'q, короче. Do'stu deb boshladi. Asosan hintlar chiqadi do'stlar, mana qanaqadir mana monetizatsiya bor 100%, bunda ham mana xuddi shu problema. Xo'p, nima deyapti bu yo'q? Mana. Xo'p, ekspert bilan gaplashdi. Xullas, YouTube anonda уже chiqib ketibdi. Bilasizlar, YouTube'da support bo'limi bor do'stlar. Support bo'limlariga ham chiqib ketibdi bu masala. Xo'p, thanks for getting back to us. We have seen similar reports. Biz ham mana shu, mana qaranglar, mana. Qaranglar mana. Xo'p. Biz ko'rdik bu muammoni va biz already looking into it. Qidiryapmiz deganim. Look degani o'zi qidirmoq degan. YouTube jamoasi mana shuni tarjima qilaylik-da, to'xtanglar hozir. Nima degan? Thanks for getting back to us. Bizga ma'lumot ulashganingiz uchun rahmat degan shekilli. Ujum katta muammo boshlanibdi do'stlar. Mana ujum. Nimadir muammo chiqsa o'zi YouTube ko'rsanglar, sraz ujum Amerika, ular hintlar chiqarib tashlagan bo'ladi. Xo'p. Thanks for getting. Hozir topamiz. Birgalikda mana sizlarga muammoni qidirishni o'rgatyapman. Getting back to us. Back to us. Xo'p. Rahmat deyapti, endi biz o'zbekcha kerak-da bizga. Konkretni qani? Bizga qaytib kelganingiz uchun rahmat. Murojaat qilyapsiz degandim.
We have seen similar reports. Ya'niki biz ham ko'rdik. Shunga o'xshagan muammoning keragi yo'q. We are already looking into it. Qani? We are already looking into it. Biz allaqachon ko'rib chiqamiz. Biz allaqachon ko'rib chiqamiz. Ma'no topmadim rostini aytsam. Xo'p, please reply waiting for debdi. Xullas do'stlar, bu yangi muammo. Hech kimda yechimi yo'q. Hozircha. Xo'p, bu nima deyapti? Mana ko'rib turibsiz do'stlar. Bu bitta bizda emas. Mana bu yoqda ham dollar yo'q, ko'rib turibsiz. Xo'p, qani? Mana bu yoqqa YouTube supportga o'zyapti, bu yoq qani? Nima bo'lar ekan? YouTube support bo'lmaga kirdim. 43 ta odam, liniyani qaranglar, 43 ta. Demak, bu degan odatda liniyada bitta odam bo'ladi do'stlar, bitta. 43 ta odam turibdi. Xo'p. Xullas, yangi muammo do'stlar. Xo'p, bu yoqda nima gap? Xo'p. Hammada xullas shu muammo. Davay, biz ham yozamiz YouTube supportga. Xo'p, birgalikda jonli efirda bizdan so'raganlar ham bo'lgan edi, YouTube supportga qanday bog'lansak bo'ladi degan ma'noda. Xo'p, mana hozir sizlar bilan bog'lanamiz. Xo'p, men videoni 2 sekund pauza qilib turaman. Xo'p do'stlar, YouTube supportga bog'lanamiz. YouTube o'zining jamoasi bor, jonli efirda ishlaydigan community bilasiz. Mana biz videomiz ketyapti. Linki bor o'zini, linkini mana kanalga kirib olasiz birinchi. Linkini mana bu yoqqa tashlayman mana. Video mash linkini nima desa bo'ladi? Shu kommentariyada yoki bo'lmasa kommentariyaga pin qilib qo'yaman, YouTube support bilan bog'lanish deb. Shu yerga tashlaysiz, enter tugmasini bosasiz. Xo'p, bunaqa joy chiqadi. Biz bu yerdan kanalimizning linkini tashlaymiz. Xo'p, kanalimizning linki mana. Xo'p, kanalimizning linkini mana bu yoqqa tashlaymiz. Xo'p, please. Wow, mana uni qaranglar. Вообще. Please press try again. All. Xullas, hozirda hamma YouTube supportdagilar band. Hammasi tasavvur qilyapsizmi? Butun community band. Qisqasi, вообще. Demak, bu global do'stlar, bitta bizda emas. Ajoyib. Вообще ajoyib. Qisqasi nima qilamiz? Kutamiz. Umuman yo'q ishtimi. Qolishga arziydi. Bu menimcha ayrim kanallarda desak xatoda, chunki ayrim kanallarda bo'lishi uchun, masalan, mana videoda ham qaraydigan bo'lsak, nechta edi? 40 nechta odamda zaynetda turibdi-da. Hop, qani bunga kiraylikchi, bu nima deyapti? Mana bu ham shu dardi shu buni ham. Telefonda o'chib qo'ygan monetizatsiya. Xo'p, buni dardi nima? Mana shu lekin hamma yo'q bor mana shunda lekin. Xo'p, bu 6 oy chiqqan ekan, bu lekin yangi muammo do'stlar bizda hozir. Shunisi qiziq hozir. 7 dollar o'zimizdan ekan bu ham. 6 dollar, 7 dollar pulishlar ekan oyiga. Xo'p, qani? Bu boshqa 6 oy oldingi narsada chunki. Xo'p. Mana monetization not showing today, dollar icon not showing, YouTube Studio monetization not available in today. Nima? Bugunda monetizatsiya mavjud emas deyaptim. Monetizatsiya dollar icon, monetizatsiya dollar icon. Xo'p, odam sonini qaraylikda, bunda nechta odam bor mana bolada misol uchun. Xo'p, ja qattiq o'ylayapti ekan, ona qo'yib qo'yibdi. Xo'p, do'stlar, yangi muammo, bilasizlar, biz muammo bo'lsa sirraz olib chiqamiz, iloji boricha yechimlari bilan. Xo'p, kim bu? Ehaxt Critter. Xo'p, buni nechta odam bor ko'rsatmadi. Xo'p, bu yoqqa kiraylikchi. Buni 27 ming odam bor ekan, do'stlar. Xo'p, buni nechta odam bor ekan? Hozir bilamiz buni ham. Buni 1000 ta odam. Demak, odam soniga bog'liq narsa emas ekan, chunki odam soniga bog'liq narsa bo'lganda mazani qo'chirardi-da. Qani, sat help, nechta odamingiz bor sizda?
Satxel faqat gap topib qo'shdi, lekin monetizatsiyam bor deyapti mana, monetizatsiyam bor deyapti. Xullas, uch ovoz shart emas bizga do'stlar. Men o'zim ovoz bevoraman, chunki hindcha, inglizcha bu tushunmaysizlar. Balki ayrimlar tushunar, tushunganlar mana bemalol qidirib ko'rsangiz bo'ladi. Mana YouTube studiyaga kiryapman deyapti xullas. Va rasmga e'tibor berishingiz mumkin deyapti. Mana dollarlar yo'q hech qanday, men pastga tushaman mana. Juda ko'pchilik menga yozdi. Mana dollar yo'q hech qaysi videoda. Lekin qiziq tarafi deyapti mana. Monetizatsiya bo'limiga kirsam, menda pul ishlayapti. Sizlarga period. Xullas do'stlar, yangi problema. YouTube supportda men bunaqasini ko'rmaganman do'stlar. Вообще hamma yo'q band. Hamma yo'q band do'stlar. Bitta yo'li bor, kutamiz, tamom. Boshqa yo'l yo'q. Kutishdan boshqa yo'l yo'q do'stlar. Mana ko'rdinglar, ingliz tilida hech qanaqa ma'lumot yo'q. Nima deyapti? Qisqasi kutamiz, yangi problema. Boshqa yo'limiz yo'q do'stlar. Sabrli bo'lishinglarni so'rab qolaman.